Aziz hamkasblar, hurmatli yurttaşlar. Mana 2022 yıl ham yakuni yetib boryapti. O'tayotgan yıl bizni Samarqand Davlat Tibbiyot Universiteti uchun juda ko'p ijobiy iz qoldirdi desam to'g'ri bo'ladi. Bizni Samarqand Davlat Tibbiyot Institutimiz negizida Samarqand Davlat Tibbiyot Universiteti tashkil qilindi. Universitet tarkibida nere kirurgiya va neyrorehabilitologiya ilmiy-amaliy markazi, allergologiya, immunologiya va inson genomikasi ilmiy-amaliy markazi, Isayev nomidagi mikrobiologiya, yuqumli kasalliklar va parazitologiya ilmiy tadqiqot instituti, rehabilitologiya va sport tibbiyoti ilmiy tadqiqot institutlari tashkil etildi. Bizning universitetimiz son jihatdan va sifat jihatdan bir qancha ijobiy o'zgarishlarga erishdi. Bizning talabalarimiz soni universitetimiz tarixida birinchi marta 10 ming talabadan oshdi. Yo'nalishlar, yangi yo'nalishlar tashkil qilindi va ilmiy salohiyatimiz 2022 yilda 56.4% ga oshdi. Bu bo'lgan ijobiy o'zgarishlarni agar bittalab sanaydigan bo'lsak, juda ko'p raqamlarga va juda ko'p ijobiy bo'lgan o'zgarishlarga to'xtalish mumkin. Lekin eng muhimi, men bir narsani ta'kidlamoqchiman. Bizni ahil va inoq jamoamiz mana shu katta-katta yutuqlarga erishish yo'lida 2022 yil samarali mehnat qildi. Hammangizga o'tayotgan yilimiz barakali qutlug' kelganini alohida ta'kidlab, 2023 yilda yangi zafarlar, yangi-yangi shijoatlar va yangi-yangi loyihalarni amalga oshirishni tilab qolaman. Albatta buning uchun hammangizga mustahkam sog'liq, oilangizga tinchlik, xotirjamlik va universitetimiz hayotiga faqat yaxshi ijodiy yutuqlarni tilab qolaman. Hammangizni kirib kelayotgan 2023 yil bilan chin dildan tabriklayman azizlar.